Kechasi qo'nog'ida qolmay o'lgan qaranglar tushib kelishini. Ay. Pastga tashab, pastdan endi aqlalmadi. Simga aylanib, voy enangni olasiz. Simdan tushdi Eron o'zi ham. Pastga tushdi, ushlab bo'lmay qoldi. Keyin chiqib qo'nog'ida qo'nalmadi. Qorong'ilik qildi. Ko'zni ko'rmadi. Keyin simga qo'nuvdi, simdasizdilar. Videoga olguncha speed qilolmay qoldim. Yarimga tushib qoldim. O'zi hali joli efirda yoqib ko'rsatdim. Shu kechga borib qachon uchib olgan bular. Tepada qolib ketib, kuydirib, bittasi qolib ketdi ekshapga, sheraga, jupi. Endi tavakkal uchishadimi, yo'qmi endi ertaga. Bu ham yaxshi. Bu eplab tushib oldi, qolib ketib qoldi. Ha, tushib oldi. Bir balo qilib Eron. Nari qolib ketdi ama. Ekshapga petak ko'zi qora. Buni ko'pchilik ushlanganmi, nima qilingan deb so'rashyapti. 2 yilmi bo'ldi kaptarga kelganiga qo'limizga. Unda ancha yosh edi. 2 yildan beri o'zimiz yuradi. Ushlanmagan olib kelingan o'zimiz ham olib kelganmiz. So'rab zeriktirib o'rmanglar akalar. Bu sotilmaydi ham, shu kaptar boqish yig'ishtirib olsak ham shu qoladi. Spesialni bitta o'zi bo'lsa ham. Yali bo'y bitta jupi bilan qoladi. Xullas sotilmaydi. Telefon qilib so'rayapsizlar, Instagramdan ham yozyapsizlar. Sotilmaydi akalar, kaptar.